Samarqandga borgim kelyapti, lekin pul ketkazgim kelmayapti. Buni ilojisi bor. Ishxona nomidan boramiz. Ishxonada ichatga Samarqanddagi zavodda syomka qilib kelamiz deb aytganidim, direktor srazu like qo'ydilar. Kim bilmagan bo'lsa, men Central Avtozone, ya'ni Orient Motors'da ishlayman. Borishda samolyotni gaplashdim. 2 kishiga bor yo'g'i 480 ming so'm chiqdi. Tungi Toshkentning go'zalligini qarang. 40 minut deganda Samarqandga yetib keldik. Birinchi o'rinda otelga borib joylashdik. Srazu Registonni ko'rgani ketdik. Rasmlarga tushib olib, ovqatlanib otelga qaytdik. Ertaga qiladigan ishlarimiz juda ham ko'p. Shvedskiy zavtrak. Mana nimalar yedim. Zavodga keldik. Bugungi meni planim bitta YouTube, 4 ta Reels va 40 ta texnikani foto bazasini qilish. Zavoddagi faoliyatni syomka qildik. Zavodning umumiy maydoni 14,7 gektar. Xullas syomkalarning yarim qismini bitirib, ovqatlanib oldik. Jak yuk mashinalarining ko'pligini qarang. Ishni qilib bo'lib aylanamiz. Yangi Samarqandga bordik. Bularni bitta qarashda qadimiy binolar deb o'ylaysiz, lekin yaqinda qurilgan. Katta maydoni bor ekan, lekin hech kim yo'q. Toshkentda unaqa joyni topa olmaysiz. Otelga qaytishda men o'zimga bitta pakubka qilib oldim. Ketadigan kunimiz. Endi mazza qilib aylanamiz deganda yomg'ir yog'ib ketdi. Mayli, hech qisi yo'q. Birinchi o'rinda hamma maqtagan osh markaziga boramiz. Oshni zakaz qildik. To'g'risini aytsam, Toshkentda Samarqand oshini samarqandliklardan ko'ra yaxshiroq qilishar ekan. Shohizindaga keldik. Bu yoqdagi tinchlik, arxitektura va binolarning joylashuvi o'ziga rom etadi. Siyob bozordan Bibi xonimga o'tdik. Qor ham yog'vordi. Bu imorat qanchalik baland qilib qurilganini har safar ko'rsam hayron qolaman. Buni siz o'z ko'zingiz bilan ko'rishingiz kerak. Hazrat Xizr machti. Bu yerda birinchi prezidentimiz dafn qilingan joylari. Shunday qilib biz qaytyapmiz. Non oldik va issiqligida yeb oldik. Yo'lga 6 soat vaqt ketdi. Biz Cherry Crossover'da qaytdik. Taksi 480 ming so'm. 2 kishiga. Qorni yog'ishini qarang. Shuna qilib bizni Samarqandga borib kelishimiz ajoyib o'tdi. Keyingi safar qaysi viloyatga boraylik? Izohlarda yozib qoldiring.